Assalomu alaykum obunachilar, assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Mana tayyor bo'lib qoldi. Yana bitta prinsipimiz 250 ga 150 mol chiqadigan. Faqat mol uchun mana oldi chiqib turadigan qilib yasadik mana. Ramalari shu yerdan, tortqichlari uchalasi ham shu yer. Sharovoy qilib beramiz dedik nimaga? Mashinaga sharovoylari bilan qilib beramiz dedik. Risollari traktorning prinsipining risoldan mana burovoy turba qilib berdik mana. Burovoy turba qilib berdik. Baquvvat qilib yasab berdik. 15 talik kobalt balon, kobalt ustupitsa, yap-yangi kobaltning ustupitsasidan qo'yib berdik mana. Yap-yangisidan qo'yib berdik. Qo'llari 1.8lik qalin lis, bortlari 1.4lik qalin lisdan, tekis lisdan mana. Kimga shunday prinsiplar kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilishlari mumkin mana. Ko'rishlaringiz mumkin mana. Chiroyli qilib baquvvat qilgan. Mana bu yerda telefon nomerlarimiz bor mana. YouTube kanallarimiz ham bor. Bemalol murojaat qilishlaringiz mumkin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.